Alo, katta sen? Bugün uyda hiç kim yok. Hala siz geleyin. Hop. Uyuge bar, sana çakır otta. Yok, kayt orkaca. Bar, korkma. Bar, fırsattan faydalan. Alo. PlayStation'ga borasanmi? İşlerim var, orta ertaga görüşamiz. Ona işlerim var, kechroq boraman. Alo, kim bu? Qatti yuribsan, soat 2 bo'ldi. Bo'ldi, hadi. 5 minut uyda bo'laman, hadi, xo'p bo'ladi. Voy, onayni tur adam. Bor, mazza qilasan. Ey, qisi adam chaqiryaptilar deyapman. Nima gap, o'rtoq? Tot bo'lmaysanmi? Ketdingmi? Ma, qara, tepib o'tirma, normalni o'tirsang bo'ladi-yu. Qo'pol bolalar haqida. Uzr ko'rmayman, hayda ketdi. Bo'laqo. Qayerga tushlayapsan? Ketyapman shu yo'lda. Organizmim talab qildi. Rikit bo'lmagan, azginimda kultur. Qana, nima edi? Voy, yomon ekan, achcha, bitta taqiy o'rta. Nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Ol qo'lingni, qo'pollashmasa normalni bir qilsang bo'ladimi o'zi? Hayotingni qatta o'tkazyapsan. Qaysi biriniki? Hamma yaxshi, mana. Ma, qara, nima qo'ysan? Nima qo'ysan? Nima qo'ysh? O'zi ketotdi-ku. Qatta o'zi tushadi. Mana men nima qo'yman? Asvijitelmi bu nima bu? Asvijitel tegmagan uzoq. Oxlar aytmaysanmi? Na qo'yib qo'yman o'rta. Nima qilmoqsan yana? Qiboldim. Nima qilding? O'rta o'zi tushib ketdi, serozni aytaman. Ha, jinnimasan. Qatta bilasan, men ishni olganman bu. Qatta berasan. Va dast o'ynaymiz. Birinchi karta bizaniki, keyingi karta sallaniki. Bavo ko'r davay, bo'laqo. Hoz, hoz, tervoli. Otmidora tervoli shunda. Qaramayam, nimandir bosib qo'ydim, yurmayapti. Nima qilsa? Jam-jam keladi hozir. Uf, qo'mi tunelda dog'dir, chaqmayapti. Ha, bot bashiring. Ko'rdingmi tikdi hamasini? Ben mişken kalan dışına uattım hani, karamıysam be! Ve klavidurası yakışını verdim abi, etti bu kemiğini ödü! Eşiğin orkasında mı makese etkin? Çeri zutma ya be kazı, ne oturma ya! Durmaydı, durmaydı. Soyup koydum abi. Yürü yürü yürü. Okey, hemen ortalarım okubatsizdi. Şöyle ki bir iki ağız gap etiyle video kovunmak. Şu videonu cönetip koyamam öyle ki. 10-15 bin adam uzdan kızgarış yakışmaz. Video sasi yatıpsan babır, kim ondan göre? Bot bu sefem geldim ama. Kesenem bot. Yoruyor orta. Keç mop getirdim, okuyur bakırı. Devam. Görüşemez. Vay, etkence bahane eşittim mi? Ne mi yaptı? Nilu ile yine yaklaşıp yutuptu. Kaysın Nilu? Yoru ya oğlum. Keç bop keçti orta. Boptu boptu. Yakşı da mı ol? Yakşı da mı ol? Davay. Vay, kontrol oynayken günümüz esindi ama. Kaysı? Baha digildi hemeni bitti de. Vay, yoru gelmiş o günü. Keç bop keçti orta. Boptu boptu. E begi. He. Uyoluşum gerekiydi, katta olsam böyle. Hansar aydan ol, kıt çukuru attı işe. Boptu boptu. Yakşı da mı ol? Yakşı da mı ol? Davay. Bigi! He? Benzeme Saudi'ye gidin mi otken ne işittin mi? Missi Amerika'ya gitti yuu. Ay soğudan tur mu gitti? Böyle yakşı gitti. Boptu davay. Anı sıraçı çayhanıdaki gençliği zinle mi? Vay yapırma orta. Uzine zinle mi? Orta yüz müysin pul kere gidi şunu ilacı bağ mı? Bersin pulun komadı radını, özüm niyem kere torz. Ne mi? Keç 3 milyon oylu yogazdan, bilmiydi böyle olsam mı? Her onun çiçisi oda oylu olasan, oylu oluşayım bile 1 milyonu uyge rozgar geçilettin, 200 milyon gazget oladın, 200 milyon svetket oladın, 100 milyon musur get oladın. Şotinge 100 milyon taşadın, kızını şotinge 120 milyon taşadın. Vay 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 vay. Zubnoy pastada, britva, atır soğun, bir balalarınca 100 milyon işlettin. Mami oda bolla bile kompüterge kirgen ekonomisi 20 milyon işlettin. Oyoq indi tapichkan 200 mingga, sinini bog'chasiga 500 ming, telefonini chiqoliga 70 ming sim ishlatgan. Sa xullas shuna qilib, chap cho'nchaginda 100 ming sim pul ortib qolgan. Berasanmi yo'qmi? Bu pul oyligacha yetib olishim yo'l kiram kerak o'rta.
Sultan kutini qisgan 10 10 teginda praznoyim bor-u. Qatan bilyapsan? Xotinni shunaqa mazza qilib ursang-de. Urasiz. Rosa, urasiz. Adasi ertaga tug'ilgan kunimda eslatib qo'yibman sovg'ani. Yaxshisini kutaman sizdan. Sovg'a? Ha? Bo'ldi, xo'p. O'zingga o'zing so'rab olding, xotin. Tug'ilgan kunlaring bilan onasi. Sovg'a qani adasi? Mana. Assalomu alaykum. Senge sovg'a, kundosh birga yashaysizlar. Voy, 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 jonni rohati yo'q. Adasi, ertaga siz bilan mana turmush qurganimizni 5 yilligi. Birinchi xotiningizga zo'r sovg'a olib kelarsiz. Bo'ldi, onasi olib kelaman sovg'a. Voy, chapro, chapro. Voy. Assalomu alaykum adasi. Bayramimiz bilan onasi. Rahmat. Sovg'a yoqdimi? Rosa yoqdi. Menga ham yoqdi, shuncha olib keldim. Kirur. Voy, yuzi chiroyli ekan. Yubileyni podarok. Voy, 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 voy. Sadoqat. Ho. Ertaga 8 mart ekan, sovg'a olib kelingmi? Yo'q, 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 kerak emas, anasi kerak emas. Bunaqa bayramni o'tkazib yuborib bo'lmaydi. Come on. Men senga hammasini tushun. Nima yetishmaydi sizga hamma xizmatingizni qilsam, nimaga xiyonat qiluvsiz? Tushunib beraman. Keli qo'ynim qop ketyapti hammalardan. Ilohim xiyonat qilayotgan hamma erkin oyoq qo'li ishlamay qotib qolsin. Amin. Voy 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 voy, nimaga qotib qoladi? Ajrashaman, jonim yetib ketdi, o'lib ketmaysin menga desa. Sardor? Bono? Eris qotib qopti. Eris qotib qopti. Sardorga nima bo'ldi sizga? Ortiq xabarlarimiz chiqqimi? Le nima turdingiz? Ko'ring, chaqirib kelaman. Man, yordam bering. Voy, tuba qildim. Adasi! Adasi! Siz nima qotib qolmagansiz? Nima qotib qolaman, jinromisan? Telefon kimniki? Adammiki? Bayjon, siz nimaga bunaqa qotib qoldingiz? Azod, kelin! Adajonga tez yordam berish kerak. Ona, assalomu alaykum, yaxshi o'tiribsizmi? Ko'rmayapsanmi? Voy, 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 ona nima qildi? Kim urdi? Ko'rmaysanmi, qarib qudandali bo'lganimda otang qang'illatib aylantirib sop qoldi, gaplashib qo'ymasa ahvolimni qaragan qaraganda. Voy, onama, bo'l, adam bilan o'zim gaplashaman. Gaplashib qo'y. Ada, nima qilganingiz? Bu oyimni ham shunaqa. Voy, voy. Men faqat nimaga ovqat qilmading dedim unga. Oye, nima qilganingiz? Bu odamni ham shuni qurasizmi? Cho'chib tashabsiz-ku. Bechara odam. Mashtam aka. Voy, kim oldiga bunaqa holda kirmang. Ey, bechara ovozingni ishlaman mana. Aka bilan gaplashib chiqaman, shirinlik olib kirgan. Ux ti, kim bu darmayet? Yaxshimi? Koshmar. Kottalarga birinchi salom beriladi. Dobry vecher. Qo'lingga. Akasi de babir. Assalomu alaykum. Ko'proq qaysi mahallalarda yurasiz? Qo'yvasham Qoraqamishda yuraman. Oy, Qoraqamishda puchoq tikkan o'g'irlagan, qarochi yomon tobolda yuradi u yo'lda. Kech payt bolalar bilan Sibirda yuraman. Xuddi shu yomon bolalarni qo'liga pul tushganida Sibirni gulyats qiladi. Men singizga uylanmoqchiman, yaxshi ko'raman singizni. Sestriyonkamga uylanadigan bo'lsangiz, sizga mnogo pul kerak bo'ladi. Ikkinchidan sizga o'chin mnogo pul kerak bo'ladi. Uchinchidan mana mamma ikkalasidan ham ko'ra ko'proq sizga pul kerak bo'ladi. To'rtinchidan Ya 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 ya, stop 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 stop. Chotdi men Tereziya odam bilan chiqisha olmayapman. Falga bormaydi. Конечно. Ты просто золотой человек, Асил. Men bilmasam gapirmayman. Voy, ko'tara olmasa ekan u bu. Ey, tur, ey, ey, qara opang yo'q esini, ey, qara mamingga, to'rani. Bolalar, men soat 5 ta odam oldilariga borishim kerak edi, ketishim kerak, uzr. Bo'ldi, bo'ldi, yaxshi. Ko'rishamiz, charchamalaring. Ey, to'xta. Sanading olamdan o'tib qoldilar-ku. To'g'risini aytsam, odam olamdan o'tganlaridan keyin onam boshqa turmush qurdilar. Sallaga shuni ayta olmayapti-dim. Ha, bo'l, tushunamiz buni. Davay. Charchamalaring. E to'xta. Sani o'yinam o'tib qoladilar-ku. To'g'risini aytsam, onam ham olamdan o'tganlaridan keyin buvim meni boshqa oilaga o'gay farzand qilib berib yubordilar. Sallaga shuni ayta olmayapti-dim.
Normal ne orta? Hijolat bo'lma. Charchamalaring. Emaya qara. Seni buvin ham o'tib qoluvdi-lu. Voy ha, qizimni oldiga ketyapman. Aldavonman sanlarni. Ko'rishim kerak, chop bo'l masallarni. Shu tekis etsang bo'ladi. Yo'q, bo'lmaydi. Sanlar kurtmashing sanlar ustimdan. E, to'xta. Sen uylangan eding-ku? Ne pas.